Yangi O'zbekiston bog'ida davlatimiz mustaqilligining 31 yilligiga bag'ishlangan bayram shodiyonasi bo'lib o'tdi. Unda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev ishtirok etib, xalqimizni bu ulug' ayyom bilan tabrikladi. Bugun O'zbekistonda el aziz, inson aziz bo'ldi. Xalq davlat idoralariga emas, davlat idoralari xalqimizga xizmat qilish kerak degan tamoyil asosiy talabga aylandi. Mamlakatimiz pandemiya va global inqirozning salbiy ta'sirlariga qaramasdan erkin, obod va farovon hayot qurish yo'lidan dadil olg'a bormoqda. Sanoat tarmoqlari va hududlar rivoji ijtimoiy masalalarni hal qilish imkonini bermoqda. Milliy qadriyatlarimizda alohida o'rin tutadigan avlodlar o'rtasidagi an'analar davomiyligini saqlash, keksalarning hayotini yanada mazmunli qilish e'tiborda. Yoshlar va xotin-qizlarning o'qishi, kasb egallashi qobiliyatini yuzaga chiqarish uchun barcha sharoit yaratilmoqda. Yaqinda Hindistonda bo'lib o'tgan Jahon shaxmat olimpiadasida terma jamoamiz tarixda birinchi marta olimpiya chempioni bo'lgani butun xalqimizni quvontirdi. Mamlakatimizning xalqaro maydondagi nufuzi ham ortib bormoqda. Xorijiy davlatlar va tashkilotlar bilan hamkorlikda ulkan iqtisodiy ijtimoiy loyihalar hayotga tatbiq etilmoqda. Davlatimiz rahbari tantanali marosimda ishtirok etayotgan chet davlatlarining elchilari hamda xalqaro tashkilotlar vakillarini ham qutladi. Bugungi kunda mamlakatimiz milliy tiklanish davridan milliy yuksalish davriga o'tdi. 2026 yilgacha bo'lgan taraqqiyot strategiyasi amalga oshirilmoqda. Prezidentimiz tabrik so'zida davlatimizning tavsifini bunday izohladi. Yangi O'zbekiston har bir fuqaroning hayotini yanada yaxshilash maqsadida davlat xizmatlaridan foydalanish uchun keng imkoniyatlar beradigan odamlar o'z muammolar haqida ochiq gapirishi va ularning yechimi uchun birgalikda harakat qilishlariga barcha sharoitlar mavjud bo'lgan hamda hamma uchun adolatni so'zsiz ta'minlash imkoniyatini beradigan hamda fuqarolari ijtimoiy mavqeidan qat'iy nazar qonun oldida teng bo'lgan tadbirkorlikning rivojlanishi uchun zarur sharoitlar yaratilgan davlat. Yurtimizda bo'layotgan ishlarga nazar tashlansa, haqiqatda bularning ijobatini ko'rish mumkin. Shu bilan birga davlatimiz rahbari o'z nutqida bundan keyingi 5 ta asosiy yo'nalishni ko'rsatib o'tdi. Birinchisi ta'lim sifatini oshirish, ikkinchisi sud tizimini mustahkamlash, uchinchisi tadbirkorlikni rivojlantirish, to'rtinchisi sog'liqni saqlash hamda beshinchisi ichimlik suvi ta'minotini yaxshilashdan iborat. Mard va mehnatsevar xalqimiz ko'magida bu vazifalar samarali amalga oshirilishi, yangilanayotgan konstitutsiyamiz bu yo'lda mustahkam huquqiy asos bo'lishi ta'kidlandi. Bugun biz o'z oldimizga ulug'vor va yuksak maqsadlarni qo'ymoqdamiz, dedi prezident. Ana shunday ulkan marralarga yetish yo'lida el yurtimiz yanada birlashib, yagona ahl oila, yagona xalq bo'lib astoydil harakat qilyapti. Bu biz erishayotgan barcha yutuqlarimizning mustahkam garovi desak, ayni haqiqatni aytgan bo'lamiz. Bu haqiqatni ishonch bilan aytishga barcha asoslarimiz bor. Bugungi O'zbekiston bu kechagi O'zbekiston emas. Bugungi xalqimiz ham kechagi xalq emas. Mamlakatimiz pandemiya va global inqirozning salbiy ta'siriga qaramasdan erkin, obod va farovon hayot qurish yo'lidan dadil olg'a bormoqda. Hammamiz yaxshi tushunamizki, bugun biz intilayotgan yangi O'zbekistonni barpo etish, 3-chi renessans poydevorini yaratish oson emas. Bunday ulug' vazifaning sharti va mezonlari ko'p, ammo eng muhim va hal qiluvchi omil bu demokratik islohotlar yo'lidir. Shu bois xalqimiz manfaatiga to'la javob beradigan bu yo'ldan hech qachon ortga qaytmaymiz. Qanchalik qiyin bo'lmasin, faqat va faqat oldinga qarab boramiz. Davlatimiz rahbari xalqimizga chuqur hurmatini izhor etib, ezgu tilaklarini bildirdi. Islohotlarimizni qo'llab-quvvatlab, ularni amalga oshirishda doimiy fidoilik ko'rsatib kelayotgan mehnatkash, olijanob va bag'ri keng xalqimizga chin dildan ta'zim qilaman. Siz aziz yurtdoshlarimni O'zbekiston mustaqilligining 31 yillik bayrami bilan yana bir bor qutlab,
barchangizga sihat salomatlik, oilalaringizga baxtu saodat, fayzu baraka tilayman. Ezgu orzu niyatlarimiz amalga oshsin. Yaratganning o'zi barchamizni panohida asrasin. Yurtimiz tinch, xalqimiz omon, mustaqilligimiz abadiy bo'lsin. Bayram tantanalari konsert dasturi bilan davom etdi. Televizion orqali barcha hududlarga, xonadonlarga yetib borib yurtdoshlarimizga ko'tarinki kayfiyat ulashdi.